yigirma birinchi asr qurildi ko'proq asr o'shaqa sir ichida go'zal qizchalar asr o'zgarib ketdi zamon o'zgarib ketdi yomon yevropani odati hukm surmoqda hamon qaysi qizga qarama yevropani odati yaxshilab qarasang agar ko'rinadi qomati har domgida yana kalta kulta ishtonlar agar surishtirib ko'rsang tarixda ko'p xatolar agar imkon bo'lganda bu trekni yozmasdim qo'limga qalam olib soatlab o'tirmasdim lekin imkon yo'q ekan bu qizchalar zo'r ekan yevropani odati bular uchun zo'r ekan yevropeskiy qizlarga axir selani maqtaymiz o'zga dinda bo'lsayam bizga o'xshashini istaymiz yevropacha bo'laman deb ko'p harakat qilishma axir musulmonsan buni hech ham unutma bu hayot vaqtinchaligini qachon tushunib yetasan kachestvasi zo'r degan yubkani qachon yechasan bo'ldi endi qizlar bu ishlarni qo'yinglar boshqa ro'molda o'rab esli qizcha bo'linglar zamon o'zgaryapti degani mana shundan dalolat har kuni asab buzish yurakda yo'q halovat o'zgardi mana hammasi o'zgardi mana barchasi yevropacha bo'lib ketdi qomat bo'ladi mazasi agar masen tugasa kimga kerak bo'lasan o'zlaringga kelmasang qari qiz bo'lib qolasan yevropacha bo'lishma hali imkonlaring bor yevropani odat qilgan bo'lib ketdiyu mana hot yevropani odat qilgan bo'lib ketdiyu mana hot yana qancha gapirish kerak sendan qizchalarga ham men o'zgarib ketding uchding osmonlarga yevropani odat qilgan sen qizchalar bilish vor hali imkon borida tez ortingga qaytish vor yevropaga borib olib nima ish qilib yuribsan arzimagan pulni deb nomusingdan kechibsan yana qaytarib aytaman yevropacha bo'lishma o'zing tushgan tuzoqqa qolganlarni tortishma qancha reper sherlarga achinib rep aytishdi achinganni tushunmading oxirsa kuchga o'tishdi yaxshi gapni tushunmading shirin gapni tushunmading ota onangni qadrini sen bilishmading necha marta aytish kerak o'zlaringga kelishib muslima qizga o'xshab boshqa ro'mol o'rashgin yevropacha odating do'zaxda yordam bermaydi hatto tuqqan onang ham yordam qo'lini cho'zmaydi juda hayron qolaman sendan qizchalarga milliy kiyimlar qolib yevropacha bo'lganga kalta kulta kiyimlaring senga yordam bermaydi yevropacha bo'lganlar ibo hayotni bilmaydi nasihat bilan gapirsang o'zini olganiga o'layman yevropacha bo'lib ketyapti nima qarab turaymin gapirsang gapiradi biz o'zimiz bilamiz ey aqlli deb biz xotinsiz qolamiz yevropacha bo'lishsang senga kim uylanadi seni bu ahvolingga boyla baho beradi da to'g'ri tushunaman senlarda ham nafs bor nafs tutish kerak deb o'zingni qilmagin xor yigirma birinchi asr qurildi ko'plab qasr yevropani odati odat bo'ldi ming asr yo'q endi o'zgaradi kalta kulta kiyimlaring senlarga yarashadi uzun ishton lozimlaring albastini kiyimini yetsin odam bo'lasanu milliy kiyim kiyib ko'r chiroyli qiz bo'lasanu yuzda soxta chiroy bilan ayt kimga yoqasan yevropani odat qilmang yetay bahor bo'lasan yevropani odat qilmang yetay bahor bo'lasan millat bo'lganingda bunchalar achinmasdim to'rt besh minut ichida sen uchun kuyinmasdim yo'q chidayolmadim seni bu ahvolingga kim eding kim bo'lding qara tur qatvoringga kimdir nimadir desa srazesi qizchasan qilgan xatolaringni balkin o'zing ham bilasan yana qaytarib aytaman yevropacha bo'lishma o'zing tushgan tuzoqqa qolganlarni tortishma senlarni bu ahvolingga birov uylanarmikin kalta kulta kiyimlaring bir kun o'zgararmikin mayli bo'lgin modnitsa lekin chegarani bil meni sening bo'lma sen ham sen uchun og'riy hatto senlarni darsingdan gap deydimi hijobga kunduzi hijobdasan kechasi yana ijodga yevropani hayotini qilding o'zingga odat qani tezda tovba qil boshlanmasdan qiyomat hijobda qilgan ishingni ozmunchasi ko'ryapti iymonli esli qizlar jim uyalib qolyapti yevropani hijobga tenglashtirma hech qachon kalta kulta kiyimlaring yo'qoladi ayt qachon bo'ldi ko'p gapirmayman hamma narsani oxiri bor shu gaplar yolg'on bo'lsa qani qilib ko'rish imkon biz bolalarga yoqadi iymonli esli qizlar gapirsang uyatadi naqadar go'zal qizlar gapirsang uyatadi naqadar go'zal qizlar